Assalomu alaykum, Jahon sporti kanaliga xush kelibsiz. Sizlarga o'tgan videoyimda aytganimdek, ham yurtimiz Firdavs Hasanov UFC da navbatdagi jangini o'tkazdi. Erta tongda bo'lib o'tgan jangda Firdavs Hasanov amerikalik raqibiga yutqazib qo'ydi. O'zbekistonlik Hasanov to'liq davom etgan jangda ochkolar hisobida Shon Banchga mag'lub bo'ldi. Asosiy kartda esa Sergey Xaritonov 2-raundda Tyron Spongni texnik nokautga uchratdi. Rashid Evans ochkolar hisobida Gabriel Chekkodan ustun keldi. Ray Borg ochkolar hisobida Cody Gibsonni yengdi. Ramazan Kuramagomedov ochkolar hisobida John Howardni yutdi. Raymond Magomedaliyev 1-raundda Anthony Ngannouni texnik nokautga uchratdi. Bizda esa hozircha shular, kanalimdan aslo uzoqlashmang, keyingi videoygacha uchrashguncha xayr.